Yog'da pishirilgan shirinliklarni mazasini tatib ko'rishga ham qiziqmas edim. Chunki любой shirinlik yog'ni shimib olib, ko'ngillar aynitib yuborsa kerak, ayniqsa u shirin bo'lsa deb o'ylarkanman. Lekin aynan shunisi Instagramimdan chiqaverib, mani juda ham qiynavordi va uni bitta tayyorlab ko'rishga qaror qildim. Qozonchamizga 100 gramm Rush Milk sifatli saryog'lardan solib, 250 mg suv va ozgina tuz solib, saryog'lar eriguncha gazga qo'yib olamiz va ustidan sifatli oliy navli E'zoz unlaridan solib, uni taxminan 5-7 daqiqa davomida o'rta olovda aralashtirib turamiz, xamirlari pishib olguncha. Endi esa xamirni boshqa idishga bo'shatib, ozgincha sovutib, bir maketlikda to'rtta tuxumni chaqib, shunaqa silliq massaga kelguncha aralashtirib olamiz. Massa aynan shu holatda bo'lishi kerak. Endi uni кондитерский мешок ka solib, istalgan shaklingizda qizib turgan yog' ustiga solib olamiz. Men uchun eng oson usul shu bo'ldi. Shunaqa кондитерский мешок da qaychida kesib-kesib yog'ga tashlaysiz. Manda насадка da bo'lgani uchun shunaqa shakllar chiroyli bo'lib chiqdi. Kattaroq idishga shakar bilan корица ni solib, issiq holida shunaqa bulg'ab olamiz. Va shokoladlar bilan shunaqa qilib dasturxonga tortamiz. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring, bu juda ham mazali bo'lar ekan.